Mars Media namayiş etdi. Mars Film kinokompaniyası mahsulatı. Zilzila markazi. Tirik misan yigitcha? Qani. Qani. Qani, qani. Chida. Sakkiz yildan so'ng. Salom, o'rtoq komandir. Xayrli kun. Qalaysan? Bo'ladi, rahmat. Omon bo'l. Thank you.
Salam ağayna. Ota onam numarı göz aman bölgen adam yadın da mı? Ota onayın men üçün kadırlıydı. Bunday narsalar yoddan çıkmaydı. Onu koyup yubarışıptı. Bugün bu yerge kaytarken onu özüm kütüb olamam. Yüzme yüz görüşmakçıma. Ahır onu hatta tanımaysan ki. Lekin manzilini bilemem. Yüzini yuval. Salom Lilit. Salom o'rtoq Akapyan. Men faqat ishda o'rtoq Akapyanman. Nega bunday murojaat qilaverasan? Axir sen uchun shunchaki armoman degandim-ku. Uyga chiq, u yerda seni sovg'a kutyapti. Gittik. Juda chiroyli qiz ekanmi? Bunday go'zal uchun joningni bersang arziydi. Soren. Nega uni uyga kiritding? Singlim, u sen uchun hamma narsaga tayyor. Qara, qanaqa qimmatbaho stol. Dafn qilish byurosining rahbari sifatida bu unga tekin tushgan deb o'ylayman. Nima, qabr tosh ustida tushlik qilishimni istaysanmi? Shunchaki unga sal xushmuomila bo'lishingni istayman. U seni sevadi. Men esa yo'q. Uni ishi qabristonlar bilan. Men esa yashashni istayman. Nega meni turmushga berishni istab qolding? Institutni tinchgina tamomlab olay. Seni baxtli bo'lishingni istayman. Unday bo'lsa, tobutga o'xshash bu matohni uydan yo'qot. Buning uchun kran kerak bo'ladi. Ma'ol. Nima bu? Men shunchaki gaplashib olmoqchiman. Kimning yoniga bormoqchi bo'layotganingni bilyapsanmi? Qancha yil u yoqda o'tirgan? 8 yil. Sen uni yuziga qaraysan, u esa seni narigi dunyoga jo'natadi. Omad senga, Rokjon. Chiroyli soat ekan. Kobra kinosini ko'rganmisan? Xuddi Sylvester Stallone kabi soch turmagini istayman. Umumiy insoniy muammolarni hal qilish borasida birgalikda yo'l qidirishimiz lozim. Dunyo taraqqiyoti yo'lida hamkorlikda izlanish kerak. Bugun shuni ma'lum qilishimiz kerakki, Sovet Sotsialistik Respublikasi bu borada juda ko'plab ishlarni amalga oshirmoqda. Uchinchi sichqon, ertalabdan beri. Chora ko'rmasa bo'lmaydi. Qopqon qo'yish kerak o'xshaydi. Nima, yana keraksiz narsalar sotib oldingmi? Yana nolishni boshladingizmi? Nima, oxir zamon bo'lyaptimi? Shuncha go'shtni nima qilamiz? Uyda hech nima qolmagan. Gayana qo'ng'iroq qilgandi. Turmush o'rtog'i bilan kelishar ekan. Uni uyim ostonasidan xatlashini ham istamayman. Eren, axir yakka yolg'iz qizingiz. Shuning uchun ham axir nikohgacha sabr qilmadimi? Bu qanday sharmandalik? Yodingdan chiqdimi? Axir seni ortingdan 3 yil yurgandim. Bu qachon edi? Hozir zamon o'zgardi. Zamonga hech narsa qilgani yo'q. Eren, balki sen xushomad qilishni bilmagandirsan.
Guyana. Yo'llariga poyandoz ham to'sharsan. Xush kelibsan. Oyjon, xush kelibsan qizim. O'zim o'rgilay. Salom o'g'lim. Xayrli kun. Ular meni ostonamdan xatlamasin degandim-ku. Eren, kerak emas. Qo'y endi. Yo'qolinglar. Ketamiz. Otang bir kuni kelib seni tushunib yetadi. Bunga ishonchim komil. Hozir bor e'tiboringni bolaga qaratishing kerak. Agar asabiylashsang, asorat qolish mumkin. Kelishdikmi? Arsen, qalaysan? Maushla. Rahmat. Yo'qotib qo'yma. Salom. Xayrli tong. Bo'la qolsang-chi, doktor kutib qoldi. Ana, keling qizim, kilosi uchsindan. Eng yaxshi bolaga qaysi? Siz uchun yaxshisini kesib beraman. Qani tanlangchi? Oyjon, bir umr Armanistonda yashagansiz, ammo go'sht tanlashni o'rganmagansiz. Mana bunisi. O'g'lingiz ajoyib ekan. Mayli, shunisini bering. Mustaqil. Nega maktabda emassan? Bugun bayram. Dadam kelyapti. O'rtoq yo'lovchilar, samolyotimiz qo'nishga hozirlanyapti. Marhamat qilib, illuminator pardalarini ko'taring va xavfsizlik kamarlarini taqib oling. Shuningdek, o'rindiqlarni ham ko'tarib oling. Minnatdorman. Kamarni taqib oling. Ajoyib. Juda ajoyib. Kechirasiz, iltimos, idishni uzatib yuborasizmi? Rahmat. Juda go'zal. Armanistonda birinchi bo'lishingizmi? Butun umrim shu yerda o'tgan. Rafiqam va ikkita farzandim kutyapti. Salom aka. Stol tagiga. Oyog'im surendi, oyog'imni bosib qoldi.
Oyi! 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 Gel menga o'g'lim. Yur. Oyi! Bo'l. Chapga ol. Qani, tezroq, tezroq chapga. Yong'in xavfsizligi binosiga. Qani hamma o'sha yoqqa. U yer xavfsizroq. Qani tezroq, tezroq. Senga nima deyapman? Qani hamma, hamma tezroq. Tezroq bo'linglar. Tez, tez, tezroq. Qani kel. Yonimga kel. Oyi, qon oqyapti. Shunchaki tirnaldi xolos. Vanya. Ha, oyi. Yugurib uyga bor. Eshityapsanmi? Katyani top. Va chaqirib kel. Uni bu yerga olib kel, eshityapsanmi? Qani yugur, yugur.
Yugur. Yugur, yugur. Hammasi yaxshi. To'xta. Ey, yordam ber. Tushunyapsanmi, yordam kerak. Yur, u yerda otaxon plitaning tagida. Tirik, plita tagida qolib ketgan. Yordam ber. Shuni ko'tarish kerak, tushunyapsanmi? Otaxon, yordam olib keldim, hozir, hozir. Qani, ko'tardik. 1, 2, ko'tardik. Yana Men hozir. Otaxon, yana ozroq sabr qilib turing. Xudoyim. Men urinib ko'ray. Otaxon, yana ozgina sabr qilib turing. Hozir. Qana. Ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'ling deyapman. Sekin. Sekinroq. Ana shunday. Turing, otaxon, turing. Ana shunday. O'zim turaman. Rahmat, birodarim. Yerevan qanday? Joydami? Ahvoli yaxshimi? Oyoq qo'ling butmi? Yur, yordamlashasan. Yur. Tur, yura qol. Bir
2 oldik. Qani ko'tardik. Ana. Ana shunday. O'zi ozg'ingin ekan, ammo xuddi tirikdek, juda og'ir. Ana, yana ozroq, yana. Ana shunday. Yana. Ana. Ana xuddi tirikdek. Yodimda, maktab davrida. Xuddi shunday mikrofonni qo'limdan tushirib yuborgandim. Zal esa rostdan ustimdan kulgandi. Bir paytlar Moskvaga sirkka ham taklif qilishgandi. Ammo otam ruxsat bermagandi. Mishajon, o'g'lim, erkak kishi erkaklarga xos ish topish kerak degandi. Eh, otajon, mana endi duch kelgan ishni qilib yuribman. Nima bola, butunlay aqldan ozdingmi? Atrofda nimalar bo'layotganini ko'rmayapsanmi? Xo'sh, nima bo'layotgan ekan? Kecha tug'ilgan kun bo'lgandi. Mehmonlar to'planishdi, qo'y soyildi. Ertalab esa tun bo'yi qaynab chiqqan ajoyib ovqat. Faqat endi o'tirib bir qadaqdan olishgandi ham. Va birdaniga bu vaqt tug'ilgan kunim tugadi. To'rt tarafda o'lim. Yana qanaqa mehmonlar? Qanaqa mehmonlar deysanmi? Mening mehmonlarim. Mening. Shu yerda. Mashinani kuzovida yotishibdi. Yana qachon hazil qilish qilmasligimni sen hal qilmaysan. Qo'lingni tort, kiyimimni rasvo qilasan. Hali kun bo'yi ishlashim kerak. Ketdik. Yura qol. U yoqqa. Mashinaga chiq. Shifoxona qayerdaligini bilasanmi? Bilaman. Soren. Soren. Shu yerdaman. Soren. Sabr qilib turing, hozir kelaman. Hozir yordam olib kelaman. To'xta! Nimalar qilyapsan? Yo'ldan qoch.
Bo'lmasa, bosib ketaman. Qani bosib keta qolunda. Bosaman, ha. Menga yordam kerak. Nima joningdan to'yganmisan? Nima balo, aqldan ozganmisan? Toming ketganmi? Menga yordam kerak. Yordam hammaga kerak. Odamlarni shifoxonaga olib borishim kerak. Nega turibsan, yo'lni bo'shat. Hey, bo'shat deyapman. Qoch. Hey, qoch yo'ldan. Bu yerda nima bo'lyapti? U yerda bir tirik qiz bor. Kuzuvan to'la yaradorlar. Ularni zudlik bilan shifoxonaga olib borish kerak. Demak, gap bunday. Avval shifoxonaga borib yaradorlarni joylashtiramiz. Keyin qaytib bu yerdagilarga yordam beramiz. Mashinan kerak bo'ladi. Mashinam hammaga kerak. Nega to'satdan boshliq bo'lib olding? Nima qilish kerakligini bilasanmi? Senchi. U holda men aytganini qilamiz. Ketdik. Hey, hey, hey! Mashinaga men xo'jayimman. Ko'rmayapsanmi? Xash turibdi. Qani, kuzovga chiqinglar. U yerda bir qizga yordam kerak. Ularni hammasiga yordam kerak. Birodar, birodar, chekishdan bormi? Qayerdansan? Biz Ashtaraqdanmiz. Radiodan eshitdik. Akam bilan mashinaga non ortdik va yo'lga tushdik. Senchi? Men Zelenobiydanman. U yerda qarindoshlaring bormi? Yo'q. Rahmat, birodar. Uyda yo'q ekanman. Qani kela qol. Uyimizni topa olmadim. Qanaqasiga topa olmaysan? Ko'chamizni bilasan-ku. Ko'chamizni topa olmadim. Kel o'zimga bo'ldi, yig'lama. Birga boramiz. Birga boramiz. Keyin topamiz. Yur. Yur, birga boramiz. Yordam berib yubor. Thank you.
Yelkam tut. Yürüyün. Gittik. Gittik. Olabilirsin. Gittik. Unga endi hech qanday yordam bera olmaysan. U o'g'lingizni qutqardi. Buni hech qachon yodimdan chiqarmayman. Lekin onasi sovuq yerda o'tirsa, o'g'linga foydasi bo'lmaydi. Sovuq tushyapti. O'tinni g'amini yeyish kerak. Tunda kerak bo'ladi. Shu bilan shug'ullaninglar. Qizni qutqarishga va'da bergandingiz. Chap tarafda sapyorlar belkuragi bor. Olib ber, hech bo'lmasa belgi qo'yib turaman. Belkuraging kutib turadi. Uchini mahkamla. Uchini mustahkamla dedim. Suren, bu sen misin? Men Suren emas mı? Suren qayırda. İsmin nima? Lilit. Sen o'zin kimsan? Senge yordam berishga harakat qilyapman, Lilit. Qani mashinaga chiq. Arqonni tortasan. Men esa plitani qulab tushmasligini nazorat qilib turaman. Boshimga
Baxt kuşu kondu. Bir emas, ikkita rahbar. Motorni o'chir. O'chir dedim. Vayronalar tagida qiz qolib ketgan. O'zingiz kuni qutqaramiz deb va'da bergandingiz-ku. Avval yaradorlarga yordam beramiz. Keyin siz bilan shug'ullanamiz degandim. Tez orada qorong'i tushadi. Elektr yo'q. Hech narsa qila olmaymiz. Sovuqqa tutib qolamiz. Shunday ekan o'tin yig'ish kerak. Avval qizni qutqaramiz. Keyin isinamiz. Bir necha daqiqa ketadi xolos. Bu kechdi, uni tiriklay ko'masan. Bu yoqqa qara. Taxminan ana shunday holatda qolib ketgan. Plitaning qaysi biriga tegma qolgan ikkitasi uni bosib qoladi. Kransiz uni chiqarib ola olmaymiz. Kran kelishini kutadigan bo'lsak, u muzlab qoladi-ku. Uni o'ldirmoqchi emasman. Senga ham ruxsat bermayman, tushundingmi? Qo'l qovushtirib o'tiraveramizmi? Unga quloq sol, Robert. Nima qilishni yaxshi biladi. O'rtoq katta leytenant. O'rtoq haqiqiy leytenant. Aslida senga yordamchilar olib kelgandim. Qani, men bilan yuringlar. Oyingiz qanday ekan? Topdingizmi? Tirik va sog'-salomat. Onam tirik, otam tirik. Singillarim ham sog'-salomat. Men ham omonman. Mo'jizaning o'zi. Katya. Katya. Qizaloqim, meni qayerdasan? Oyjon, qani bo'la qoling, kamgina qoldi. Qani? Ana shunday. Oy. Sen bora qol o'g'lim. Men ozroq dam olaman. Sen esa Katyani borib top. Xo'pmi? Oyi, bu odamlar nima o'lishganmi? Yo'q, ular o'lishmagan. Nima, siz ham o'lasizmi? Nimalar deyapsan? Meni yaxshi ko'rar ekansan? Aslo o'lmayman. Har doim mana bu yeringda yashayman. Seni yuragingda. Oyjon, sizni juda-juda yaxshi ko'raman, faqat o'lmang, iltimos.
Bu sovqatmasligin uchun senga yordam beradi. Rahmat. Seni albatta chiqarib olaman. Sizlarda ro'yxatdan o'tishim kerak. Ro'yxatdan o'tasan. Atrofga bir qara. Qayerda ham ro'yxatdan o'tarding? Militsiya idorasini ko'rsang, keyin ro'yxatdan o'tarsan, arxitektor jon. Qanaqasiga arxitektor bo'lay? Keyingi paytlarda qamoqxona uchun ombor va hojatxonadan boshqa narsa qurganim yo'q. Oilangni topdingmi? Bilasanmi seni qanchalar kutishganini? Har bir kunni sanashdi. Ko'zi to'rt bo'lib kutishdi. Men ham kun sanadim. 8 yil deganda kelsam-u, bu vayronalarni ko'rmaysanmi? Baribir ularni topaman. Mayli, men ketdim. Ovqat keldi. Kecha tug'ilgan kunim edi. Na ol, xash tayyorlagandik. Ammo yeyishga ulgurmadik. Juda mazali chiqdi. Ajoyib. Sen nega qarab turibsan? Qana ovqatdan ol. Yemayman, ishtaham yo'q. Akam xolak bo'ldi. Ikkalamiz ham uyda edik. Qo'rqib ketdi. U uydan qochib chiqdi. Ko'chaning boshqa tarafidagi uyga o'tib oldi. U uy esa qulab tushdi. Eng kulgilisi, bizni uy omon qoldi. U uy esa vayron bo'ldi. Yarim shahar vayron bo'ldi. Nimasini aytasan? Senya, mana. Yaxshi. Nima, aqldan ozganmisan? Bu matoqni nima qilasan? Nima, hazillashyapsanmi? Tun bo'lsa, hech kim payqamaydi-yam. Edik bu uchun qancha berishini bilasanmi? Faqat pul va tilla buyumlarni olinglar, tushundingmi? Ketdik. Senga ketdik dedim. U yerda kimdir ingrayapti. Xudoni o'zi qo'llasin. Ketdik. Yana yer qimirlab qolishi mumkin. Bo'ldi. Spirt tugayapti. Ichkilik topishga harakat qilinglar. U yerda gruzinlar kelishibdi. Qanaqa gruzinlar? Gruziyalik doktorlar yordamga kelishibdi. Ha, ular kerakli jihoz va dori-darmonlar ham olib kelishibdi. Yaxshi. Ozroq uxlab oling.
Doktor. Doktor. To'lg'oq boshlanyapti. Boryapman. Topgan vaqtini qarang. Aslida o'zim ham hech kimdan so'rab o'tirmasdan tug'ilganman. İkinci kun. Sen oğayın unçeli şaşılma ha. Şaşılgenler de köpünce kız tuğuladı. Buldu. Men çekip gelemem. Kızım şunakasını çelerdi. Bu anık uniki emas. Bu yerdeki izlerini kara. Oğlu balılar odatı şunday kılışadı.
Bolakay, yana quyib beraymi? Yo'q, oyim uchun. Onasi uchun kerak ekan. Kel, yordam beraman. Robert, aytchi, Soren qayerda? Bilmayman. Soren kim? Eringmi? Akam bo'ladi. Oyim meni tug'ayotganda vafot etgan. Otam esa 14ga to'lganimda. Soren doim menga g'amxo'rlik qilardi. Taqdirimiz o'xshash ekan. Meni ham bolaligim bo'lmagan. 12 yoshimda ota-onam avtohalokatda halok bo'lishgandi. Menga akam g'amxo'rlik qildi. Faqat tug'ishgan emas, uzoqroq. Iltimos, men bilan gaplashib tur. Kel, yordam beraman. Yo'q, men o'zim. Mustaqilman degim. Oying uzoqdami? Yo'q, yetib keldik. Oyjon, mana yeb oling. Oyi, oyjon, sizga nima bo'ldi, oyi? Jim. Oyi, oyi. Oying uxlayapti. Oyjon, o'zingni bos. Qo'yib yuboring meni. Qo'yib yuboring. Oyjon, oyi. Siz erimmisiz? Shunday desa ham bo'ladi. Bor, isini bol. Sizdan juda minnatdorman, erinam aka. Aqldan ozganmisan? Nega endi borishing kerak? Qizingiz tirik. Yana siz nabirali bo'ldingiz. Nabira bilan tabriklayman. Nega baqirasan? Shoshiling, erinam aka. Ular sizni shifoxonada kutishmoqda. Menga o'rgatma. Onasi bor. Yoki uning takasilting otasi qochib qoldimi? Nimalar deyapsiz? Shunaqa bo'lishini bilgandim. Nabiramning omadi chopmabdi. Otasi subutsiz, onasi esa yuzsiz. Ajoyib qizingiz bor, eri esa qahramon. U o'g'lim Arsenni qutqarib qoldi. Ammo uni qutqaraman deb o'zi halok bo'ldi. Umrimning oxirigacha shunday qiz o'stirganingiz uchun sizdan minnatdor bo'laman. Uning eri uchun esa qo'lingizni opaman. Nima balo, aqldan ozganmisan? Sizga katta rahmat. Arsen, ketdik azizim. Ketdik bolajon. Oshxon. Bizning nabiramiz tug'ilibdi. Robert. Salom, og'ayni. Ma. Bu senga otaxon berib yubordi. Butirbrod. Osh bo'lsin. Ko'rinishi ajoyib-ku. Yebol. Rahmat. Seni? Seni! Seni! Robert. Tirikmisan? Ota-onang qanday? Salomat. O'zing qandaysan? Quloq sol. Qo'lingdan kelmaydigan ish yo'q-ku. Menga kran kerak. Yordam bera olasanmi? Albatta, ukajon. Biz bilan yur.
Nima xohlasang, hammasi bo'ladi. Yo'q seni. Bu men uchun emas. Xayr. Seni ku bizni sotadi. Sotmaydi. Axir u Robert ukam-ku. Qanaqasiga ukang bo'lsa? U uzoq qarindoshim. Robertni ota-onasi qaloq bo'lishganda otam uni uyimizga olib kelgan. Sotmaydi. Bu amaki it o'rgatuvchimi? Yo'q, bu amaki qutqaruvchi. Ular Fransiyadan kelishgan vayrona tagida qolgan odamlarni qidirishar ekan. Siz ham qutqaruvchimisiz? Yo'q, men tarjimonman. Voy, buni qaranglar, yaxshiligini. Katta rahmat sizga. Uning oilasidagilar sog'mi? Ko'chadan topib oldim. Onasi vafot etibdi. Boshqa hech kimi yo'qmi? Yo'q. Marina xola, oyim qayerda? Vanya. Yur, boshqa itlarni borib ko'ramiz. Didiya bizga ko'rsatadi. Oyimga ham ko'rsatadimi? Albatta ko'rsatadi. Faqat keyinroq. Bir, ikki, ko'tardik! Yana, yana, yana! Qani? Bir, ikki, ko'tardik! Ana shunday! Yana, yana! Qani, qani? Ehtiyot bo'lib! Yana, yana! Yana bir marta! Ana shunday! Qani, qani, qani? Ko'tardik! Bo'shashmaymiz! Yana bir marta! Yaxshi! Qani, bir, ikki! Bo'ldi! Bo'ldi, bo'ldi! Yetardi! U yerda yana odamlar bor ekan. Tirikmi? Hozir ko'ramiz. Xo'sh, nima gap? Ha? Men bir umr hech narsaga arzimayman deb o'ylardim. Ammo endi o'ylasam, omadli ekanman. Meni ana shunday odamlarga o'xshab ko'mishadi. Ha, yana odamlar bor ekan. Qizaloqim meni. Katya. Qizaloqim.
oilam. Ve kızımını kutkaraman diye böyle geldim. Ama kolumdan gelmedi. Onu kutkar almadım. Uyandı yok. Yok. O'g'lingiz tirik. Tirik. Ayolingiz ham tirik. Ular uyda bo'lishmagan. Aks holda ularni topgan bo'lardik. Ishonish kerak. Ishonish va qidirish kerak. Tushkunlikka tushmaslik kerak. Doğru yapsan. Kıdırış gerek. Kıdırış gerek. Rus oldingda aybdorman. Meni kechir. Qaytib kelaman. Va'da beraman. O'z qo'llarim bilan chiqarib olaman. O'zim seni chiqarib olaman. Nima bo'lsa bo'ldi. Hammasini unutish kerak. Borib yig'lash uchun joy kerak. Tushundim, hammasini tushundim. Ey Xudo, hammasini tushundim. Nega? Nima uchun buncha anglatishing azobli? Nima uchun buncha azobli? Qizaloqim, meni kechir. Yur uyga.
o'limida aybdor bo'lgan kimsani hayotda uchratib qolsang nima qilgan bo'larding? Otamning o'limida hech kimni ayblay olmayman. Onamning o'limida faqat o'zimni ayblashim mumkin. Kel bunday qilamiz. Sen aybdorni qidiryapsanmi? Aslida hech kim aybdor emas. Agar hali ham tirik bo'lsam, sekinlik bilan o'lishni istamayman. Robert, menga yordam ber. Senga yordam beraman, Lilit. O'lishimga yordam ber. Ahmoqona gaplarni gapirma. Sen albatta yashaysan. Shunchaki ketishimga qo'yib ber. Ketishingga yo'l qo'ymayman. Seni tirik ko'rishni istayman. Robert, men ham seni ko'rishni istayman. Ammo sen yo'qsan, faqat ovozing bor. Bu meni ovozim, Lilit. Yashashing. Yashashing uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman. Sen yo'qsan. U bor. Sen triksan, qizaloq. Faqat ozgina sabr qilishing kerak. Seni tashlab qo'ymaymiz. Va'da beraman. Rahmat. Oho, mana zargarlik do'koni. Nega qichqiryapsan? Atrofda militsiya bo'lishi mumkin. Hech kim yo'q, ayni vaqti. Senga keyinroq dedim. Beş dakika vaktimiz bor. Sen atrofga ko'z quloq bo'lib tur. O'rtoq katta leytenant. Sizni darrov tanidim. Shundaymi? Hammasini ko'rdim. U derazani tosh bilan urib sindirdi. Keyin hozir aniqlaymiz. Yerga yotinglar. Qo'llaringni ko'taringlar. Tushunmadim, og'ayni. Yerga yot dedim. Yot hammang. Hamma yotsin. Yot dedim. Nima qilib qo'yding? Endi butun shaharni ostin-ustun qilishadi. Mashina olamiz va bu yerdan ketamiz. Qayerga? Tekshiruvsiz shahardan chiqarishmaydi. Bu mashinaga bog'liq. Akangni maxsus mashinasini olamiz. Endi men aytganim bo'ladi, tushunarlimi? Kim fikrimga qo'shilmasa, uni ortidan jo'natishim mumkin.
üçüncü kun. Tohta! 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 Seni gözümüz dört bolu kutuyotgandik. Qayırdan sen? Padrasta odamman. Siz haqingizda radyodan eşittim ve yordamga şaşıldım. Rostovdan deysan mı? Nima qipti? Yolda yaxshi odamlar bepul yoqilg'i qo'yib berishdi. Odamlarni qutqarishga kelayotganimni bilishgach. Xo'sh, shunday turaveramizmi yoki odamlarni qutqaramizmi? Ha, ortimdan hayda. Yo'l ko'rsataman. Hayda, hayda. Bo'ldi, to'xta. Bo'ladi. Salom. Salom. Quloq sol. Plita tagida qiz qolib ketgan. Shu nurni mahkamlagach, ishoram bilan tepadagi plitani ko'tarasan. Yaxshi. Bitta kran yetarmikan? Yuk mashinasidan foydalanamiz. Omadimiz kelsa, ikkinchi plitani uni yordamida ushlab turamiz. Agar omadimiz kelmasa-chi? Agar omadimiz kelmasa, u halok bo'ladi. U holda ikkinchi kranni qidirish kerak. Bunga vaqtimiz yo'q. Tunlar sovuq bo'lyapti. Xo'sh, qutqarish ishlarini boshlaymizmi? Plitalarni qulab ketishi ehtimol bor. Lekin qo'rqamanki, shunday ekan, boshlaymiz. To'g'risi biror narsa deya olmayman. Bu yerda uy manzili bor ekan. Konstantin mavzesi 6-chi uy. Katya va Vanya Berejnyovlar. Sizga rahmat. Qani tushiraver. Men qo'rqyapman, Robert. Men yoningda bo'laman. Nurni ko'rishing bilan emaklashni boshla, faqat juda tez. Kam-kamdan boshlanglar. Bo'linglar, qani, qani. Tort, tort. Qani tush. Mashinadan tush dedim. Gazdan oyog'imni ola olmayman, birodar. Peshonangdan darcha ochib qo'ysak-chi? Yo'q. Senga ularga ayt. Shunchaki mashinani beringlar, biz ketamiz. U yerda plita tagida qiz qolib ketgan. Agar hozir unga yordam bermasak, u ham halok bo'ladi. Bas qil. Bu yerda seni hal qilmaydi. Mashinani oldidan qoch. Xo'sh. Otasanmi? Qurolni oldingmi? Endi ot. Hammasi joyidami? Hammas joyda. Misha, davom et. Qani, hamma ishga. Boshla.
amaliyete makyajını başla. İlacım yok, ayağım. Ayağım, Robert. Ana şimdi. Yaşı. Nega buncha tikilib qolding? Bu odobdan emas. Men tikilmayapman. Shunchaki ko'z uzolmayapman. Robert. Yaxshiyam, tavakkal qilib ko'rganimiz. Kimligini bilaman. Menikilarni top. Choy ichasizmi? Tun sovuq axir. Kechirasiz, Konstantin Berezhnevni izlayapman. Uni qayerdaligini bilmaysizmi mabodo? Shunchalar qo'rqinchli bo'lishini bilmagandim. Faqat urushlarda shunday bo'lishi mumkin deb o'ylardim. Endi hammasi ortda qoldi. Yo'q, Robert. Endi bu ichki qo'rquv bilan bir umr yashashimizga to'g'ri keladi. Robert. Sen Vanya Berezhnevsan, shundaymi? Ha. O'zingiz kimsiz? Men uni akasiman. O'rtog'a Kapyan, o'rtog'a Kapyan, iltimos. Sog'ingiz uchun rahmat aytmoqchi edim. Stolingiz hayotimni saqlab qoldi. Hey.
Dördüncü kun. Ay! Aşkın! Aşkın! Dur, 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 kal! Dur, kal! İhtiyat bol, sekir rak. Ana şunday, şunday. Aşkın can. Hoppa la la, hoppa la la, hoppa la la, hoppa. Oxirgi marta, oxirgi marta to'yimiz uchun deraq qizga tushgandim-a? Esingdami? Yodingdami? Oyjon. Endi qanday yashaymiz? Yaxshi yashaymiz. To'rt tomonda kulfat. Kulfat bu yolg'izlikdir. Biz esa yaxshi yashayapmiz. Butun dunyodan odamlar bizga yordamga kelishdi. Axir 3000 yil yashadik-ku, yana yashaymiz, yashaymiz. Hali ko'p yashaymiz. Shunday. Shunday. Ha. Qani, dur, dur, dur. Qizilog'im. Ko'rasanmi? Biz ko'ryapsam. Ey xudo, o'zingga shukr. Tirikmiz. Buvamnikidamiz. Pogasyan.
Bu zilzilada 1945 yılda Hiroshima shahriga tashlangan atom bombaning 10 tasining vayronagarchilik kuchiga teng energiya ajralib chiqqan. Zilzila oqibatida Spitak shahri va 58 ta qishloq butunlay yer yuzidan supurilib ketdi. Leninakan, Stepanovakan, Kirovakan shaharlari va 300 ga yaqin qishloqlar butunlay vayron bo'ldi. 19 ming odam nogiron bo'ldi. 25 ming inson halok bo'ldi. 500 mingdan oshiq inson esa boshpanasiz qoldi. Armaniston SSRga birinchi bo'lib gruziyalik vrachlar, qutqaruvchilar va oddiy insonlar yordamga yetib kelishdi. Qidiruv va qutqaruv ishlarida, vayronalarni qayta tiklash yumushlarida Sovet Ittifoqining barcha respublikalari fuqarolari ishtirok etdi. Shu bilan birga Isroil, Belgiya, Buyuk Britaniya, Italiya, Livan, Norvegiya, Fransiya, FRG, Shveytsariya, AQSh va boshqa davlatlar ham qatnashdi. Dunyoning 118 mamlakati nafaqat gumanitar yordam berishdi, balki zilzila oqibatlarini bartaraf etish uchun bevosita ishtirok etish uchun mutaxassislarni jo'natishdi. Fojia ko'lamining shu qadar kattaligiga qaramay, bir